Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, aziz tamoshabinlar, men Nuriddin Xilvatov, yana har doimgidek bugun esa aeroport Zhukovskiy tinchmi, yo'qmi degan savollarga javob beramiz. Mana bu yerda nimani jo'natyapmiz, birodarimizni Tojikistonga Kolobga ketyapti. Inshaalloh nasibsa, aziz registratsiyasi boshlangan. Hozir qanday ketadi, ichki yerda qanday tinch, yo'q, hammasini videoman sizlarga chot qilib jetib beramiz. Savollaringiz bo'lsa yozib qoldiring. Keyin qancha bilet kerak bo'lsa, mana shu bizdan olib beramiz. Ekovga aldingiz. Assalomu alaykum, ahli guruh, hamma yaxshimi, tinchmi? Mana shu Xilvatov Nuriddindan bilet olsanglar, inshaalloh yaxshi tinch bilan Zhukovskiy. Tinch shukr, rahmat, mana jetib keldik. Hozir ichkariga kiramiz, nasib qilmasa. Ey birodar, yoz, sifan. Sat foyda makam futbolidan inshaalloh. Sat foyda bu aydan atvet meting. Tamam. İş kere kırgındayken aslında atlet veriyordu. Onu ad dışı koyup komentarga yazınızlar. Akeller, ben grajdanin men. Kanday kayırdan bilet asam, Tojikistonga ketsem boladı. Düşenbek kolab, Qorgan tepe deyip jirgen birodarlarımızga. Moskvada jirgen birodarlarımızla. Bizde bilet var. Kayırdan ketiş gerek. Yaxşı, tinç, zor ketesler. Tariflerini hisobga olib sizlarga chotki-chotki biletlardan topib beramiz. Pastdagi nomerlarga telefon qilib qo'ying. WhatsApp, Telegram bor bizda hammasi. Kommentariyaga yozib qo'yingizlar, savollaringiz bo'lsa. Mana shukr, Xudo xolasa mana keldik. Mana Zhukovskiy aeroportga bugun 29-noyabr. Shukr, tinch, hech gap yo'q. Mana kim oladigan bilet oladigan bo'lsa mana Xilvatov Nuriddindan bilet olsinlar, yaxshi, mana bilet ham arzonroq bilet ekan, yaxshi, mana joy tinch, Zhukovskiy ko'lab uchadi hozir, nasib qilgan bo'lsa ha bor bilimizda, mana tinch, tinch aeroport bugun. Mana tinch aeroport ekan bolalar. Yaxshi aeroport, ishina, hech kim yo'q. Tog'alar ham yo'q shukr. Hech kim yo'q. Men biletni Xilvatov Nuriddindan sotib oldim. Yaxshi, masalan, hech gap yo'q. Tog'alardan ham tishina, hech gap yo'q. Shukr, tinch, hamma taraflama tinch, shukr. Aytadilar, tog'alar dedi, unaqa bunaqa dedi. Zhukovskiy, Zhukovskiy dedi, proverka ko'p bo'ladi, yo'q, hech tama yo'q. Shukr, yaxshi mana. Hamma tinch o'tib keldik. Katta rahmat Xilvatov Nuriddin, mana shukr biz o'tib keldik. Mana aka-ukalar, agar bilet sotib oladigan bo'lsanglar, marhamat. Xilvatov Nuriddindan bilet sotib olingizlar. Mana yaxshi, hamma tishini o'tib kelyapti. Kattadan katta rahmat. Barodara, agar bilet xaridani bo'lsa Zhukovskiy aeroportda, ay Xilvatov Nuriddin xarid. Shukr, so'z aynan tinjay. Tinjay aeroportda ma tinj, megan taqovim xapa isulsu. Ne yagon chig yagon gap ne sta tishina. Shukr, so'zan hamma tarafa tinj. Ne hozimo ay hashtum dikhid aeroport Zhukovskiy. Nasib kadagi bo'lsa pulov me parayam, pulov. Kelar kommentariyaga yozib qo'ying. Qanday savollaringiz bo'lsa, keyingi videolarda sizlarning savollaringizga albatta javob beramiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Keyingi videolarda ko'rishguncha omon bo'ling. Podpis qilinglar.